Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan stomatologiyada klinik tekshirish va og'iz bo'shlig'i shilliq qavatini davolashda ishlatiladigan maxsus asboblar majmualari bilan tanishib o'tamiz. Demak, bular 5 guruhga bo'linadi. Birinchi guruhda ko'rish uchun qo'llaniladigan asboblar kiradi. Ikkinchi guruhda plomba ashyolarni qorish va qo'yishda ishlatiladigan asboblar. Uchinchi guruhda tish toshlarini olishda ishlatiladigan asboblar. To'rtinchi guruh tishlarni saqlashda ishlatiladigan asboblar va beshinchi guruhda plombaga pardoz berishda ishlatiladigan asboblar bilan tanishib o'tamiz. Biz birinchi videomizda ko'rish uchun qo'llaniladigan asboblar haqida video tayyorlab chiqqanmiz. Buni YouTube'ga qo'yganmiz. YouTube sahifamizdan ko'rib olsanglar bo'ladi bemalol. Bugungi videomiz plomba ashyolarini qo'yish va qorishda ishlatiladigan asboblar bilan tanishib o'tamiz. Demak, bunga shpatel, gladilka va shtofer kiradi. Shpatellar tarkibiy jihatdan metall yoki plastmassa holatda bo'lishi mumkin. Shpatelda o'zi dastakdan va dastakda oxiri ikki taraflama kurakchalardan iborat bo'ladi. Bu asboblar yordamida asosan dori moddalari, plomba ashyolari qoriladi, kristal yoki kukunsimon moddalar aralashtiriladi. Xo'p, plastmassa shpatellardan biz ko'pincha metall bilan o'zaro reaksiyaga kirishadigan dorivor moddalar bilan yoki plomba ashyolari bilan foydalanayotganimizda plastmassa shpatellardan foydalanamiz. Demak, bunga misol qilib keltirish mumkin silikat sementlari. Bilamizki, silikat sementlari ikki qismdan iborat bo'ladi, kislota va kukundan. Kislotasi fosfor kislota bo'lganligini hisobiga kukundagi abraziv donachalar bilan birgalikda plomba rangini o'zgarib qolishi mumkin agar biz metall shpateldan foydalansak. Shuning uchun biz silikat sementlarni qora ekanimizda albatta plastmassa shpatellardan foydalanamiz. Keyingi instrumentimizga keladigan bo'lsak, bu gladilka hisoblanadi. Ishchi qismi kalta, to'g'ri yoki egilgan shakldagi kurakchalardan iborat bo'ladi. Ular dastakka nisbatan turli burchaklarda joylashadi. Gladilkalar turli hajmda, bir tomonlama, ikki tomonlama yoki shtofer bilan kombinatsiyalangan holatlarda ham ishlab chiqarilishi mumkin. Ular yordamida ishlov beriladigan karioz bo'shliqqa dori moddalari, plomba ashyolari kiritiladi, ortiqcha qismi olib chiqiladi va ma'lum miqdorda dastlabki shakl berish amaliyoti ham bajariladi. Keyingi instrumentga keladigan bo'lsak, bu shtoferlar hisoblanadi. Shtoferlar ishchi qismi silindrsimon, noksimon yoki dumaloq shakllarda bo'ladi. Shtoferlarda asosiy vazifasi plomba ashyolarini zichlashtirishda foydalaniladi. Mana bugungi videomiz, qisqacha videomiz tugadi. Qanaqadir savolinglar yoki taklifinglar bo'lsa, yozib ketsanglar bo'ladi bemalol. Yangi videolarda yana ham yaxshiroq narsalar bilan tanishtirib o'tishga